Azamat? Voy. Uxlab qopdi ya. Hay bola jonim. Bola jonim. Tur. Maktabga kech qolasan. Tur. Qayerda-ku? Voy, ertasi qoptimi? Soat 7dan oshdi. Tur. Xo'p, yana ozgina uxlay buva. Ertalab yotganingda-chi ko'proq uxlarding. Yarim kechasigacha telefon o'ynab chiqding. Turgin, jon bolajon. Voy, o'zim aqlligim. Tur, bo'ldi. Har doim terga verasiz, ha? Oyim bilan dadam kuglimga qarashardi. Siz esa nuqul xafa qilasiz. Voy, xudoyim. Bu bolaga nima qildim? Xafa qiladigan nima ish qildim? Ota-onasi ko'p erkalatganda. Ha, mayli. Ol bolam. Sochiqni vannada qoldirmabsan-da? Uf. Nima farqi bor buva? Ke o'zimga, olib qo'yaman. Nonushta qil. Ol. Nima bu? Kashami? Ha? Juda ham mazali issiqini ol. Ham to'q tutadi. Men yemayman. Buni o'rniga yo tuxum yoki kolbasa qo'rib bera qoling. Bu ertalabdan yog'liq narsa yemagin dedim-da. Buvi, axir yosh bola emasman-ku. Bo'pti, bo'pti, hozir pishirib beraman, hozir. Endi kerak emas. Yegim kelmay qoldi. Voy, o'zim bola jonim, aqlli bola jonim. Bugunchacha kashayib ketgan ol. Ana, ertaga aytganing qilib beraman. Hop, ol. Yo, maktabda nimadir yerman. Menga qara, ko'chada ovqatlanish yaxshi emas. Sengacha butterbrod tayyorlab qo'ydim. Shuni olib ketasan. Uyda narsa bormayman. Bu uyalaman. Puli ham yo'q ekan deb o'ylashadi. Voy, o'lay. Kim shunaqa o'ylaydi? Sinfdoshlarim. Voy, tovba. Mushtiy bola shunaqa muhokama qilishadimi? Men ketdim, kecha qolyapman. Ishlarsa yemading-ku. Chunki uyda hech nima yo'q. Voy. Atxum qovurib beri, a? Yeb ketasan. Yo'q, kerak emas. Va sumkamni olib keling. Voy, kuzatib qo'yayman. Yo'q. O'zim ketaman. Yaqin-ku. O'qishing tugagandan keyin to'g'ri uyga kelgin, bo'ptimi? Xavotir olaman. Bilaman, buvi. Bolam, shu musiqani eshitmagin. Xavotir olaman-da. Yosh bola emasman-ku buvi. Bilaman, seni yosh bola deyotganim yo'q. Endi ko'cha to'la mashina bo'lsa, eshitmay qolsang nima bo'ladi deyman-da. Ko'zim bor-ku buvi. Bo'ldi, bering sumkamni. Voy, mayli, xudoni panohiga. Ke, aqlli bolam. O'zi, o'tgan safar dadamga ham, oyimga ham rosa yarini olib keting deb ko'nishmadi. Agar siz bilan birga qolishimni bilganimda janjal qilib bo'lsa ham ketgan bo'lardim. O'tgan safar ham tergayverib joningga tekkansiz. Bolam. Men bo'pti ketdim. Mayli. Men nima dedim?
خالیم شون چکم لیگ قریب من وای کم در تلفون قلیبت وای الو قزم السلام علیکم آی جان یخشه مسیز وعلیکم السلام xudoga shukur yaxshimisizlar ha oyi reysimiz kechikib qoldi shunga mehmonxonaga qaytib keldik yana ha mayli kuyovim yaxshimi yaxshi xavotir olmang o'zingiz yaxshimisiz azamat qiynab qo'ymayaptimi yo'q nega qiynaydi shu desang hozir maktabga jo'natdim Oye, sal incikliği var. Hafa bulmazsız. Yok. Menge incikliği kılayetken yok. Bu yerge iş bilen kelgen edik. Bulmasa siz neyem, azamat neyem olup giderdik oye. Ha, mayli. Boşka sefer borar mısın? Kızım, bizden havatır omeyler boptu mu? Hop, oycan. Kungliyleni bulmazdan iş ilanı kılaveriyle. Xo'p, rahmat oy jonim. Boringizga shukr. O'g'limizni doim sizga ishonamiz. Oy bola jon men. Nimaga rahmat aytasan? Axir, bolalarimsiz. Shunaqa paytda yordam bermasam, qachon yordam beraman? Kiyovingiz sizga salom aytibdilar. Oy, salomat bo'lsinlar. Sen ham mendan salom deb qo'ygin bo'ptimi? Mayli, mayli oy. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p, xo'p. İşlerini bitirip gelili. Hop, rahmat. Hayır. Mayli oye. İş kılı. Azamat, tohtu. Kalesan yakşı mısın? Kalesan tuzu musun? Yakşı. Nümeye kayf edin yok. Sorama. Buğum bile iş yapma. Oyun bulan dadan Türkiye keçişken. Zoru? Masalan meni buvim qishloqda kam keladilar. Buvi bilan yashash zo'r-ku. Sen buvini bilmaysan-da. Tergay verib bezor qoradilar. Ha, buvlar shunaqa bo'ladi. Menga misol uchun bu yoqadi. Jahlimni chiqarmagan, aqllilik qilmagan. O'zing ham rosa erkatoysan-da. Tushmadim. Nima deding? O'zingni bos. Nima, gapim yolg'onmi? Bor ko'zimga ko'rinma. Arostan ham shunaqasan-u? Xo'sh, bolajonlar. Darsimizni boshlaymiz bo'lmasa. Bugungi yozma ishimiz mavzusi men va bu jonim. Hamma buvisini yaxshi ko'radimi? Ha! Juda yaxshi. Hozir buvingiz bilan bog'liq bo'lgan Eng qiziqarli voqeani daftaringizga yozib berasizlar. Ustoz, zo'r mavzu ekan. Albatta. Axir hammamiz bu jonlarimizni yaxshi ko'ramiz, ularni hurmat qilamiz. Ustoz. Dilnavoz. Oy. Dilnavoz, nima bo'ldi jonim? Senga nima bo'ldi? Ustoz, men bu jonimni juda yaxshi ko'rardim. Lekin nima lekin? Hozir ular yo'qlar. Ularni sog'indingmi? Ha. Undachi, yozmishingda ularni sog'inganing haqida yozgin, xo'pmi? Bilasanmi? Meni ham buvim yo'qlar. Lekin ular doim osmondan bizni kuzatib turishadi. Xohlagan vaqtingda ular bilan gaplashsang bo'ladi. Bugun ertalab oyim bilan buvim haqida gaplashgan edik. Yozmish mavzusi menga yoqdi. Oy, o'zimi aqlli o'quvchimi, barakalla. Yaxshi. Xo'sh. Qani tayyor bo'lsak, unda boshlaymiz. Bu jonlarimiz bizni duogo'ylarimiz. Ularni o'g'itlar bilan katta bo'lsak, Hayotda qoqilmaymiz. To'g'rimi bolajonlar? To'g'ri. Barakalla. Ustoz,
Boshqa mavzuda yozsak bo'lmaydimi? Voy, nega? Ana sinfdoshlaringa yoqdi-ku. Menga yoqmadi. Meni hayron qoldiryapsan. Buing tez-tez qo'ng'iroq qilib, sen haqingda xabar olib turadilar. Rosa mehribon, yaxshi ayollar. Ha, oying bilan dadang ham mana shu bujoningga ishonib seni qoldirib ketadilar. Qani, bujoningni senga bo'lgan mehribonchiliklarini bir eslagin. Qani, unda daftarlarimizni ochdik. Voyin shoyimizni boshladik. Hozir. Voy, buva. Voy, o'zim aqlliyim. Assalomu alaykum, bolajonim. Va alaykum assalom. Qanaqasan, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat, buva. O'qishlaring yaxshimi? Yaxshi. Sog'inib ketdim sizni, buva. O'zim ham sog'inib ketdim, bolajonim. Voy. Katta bola bo'lib qopsan-ku, ha? Hech o'zing borib buvimni ko'ryam demaysan-a? Mana o'zim keldim. Mana mevalar. Menga mi? Senga olib keldim. A, yaxshi ko'rarding-ku. Rahmat, buva. Voy, o'rgilib. Yuring, buva. Oye, buvim keldilar. Buva? Ha? Yeyishgan nima bor? Qornim rosa ochib ketdi. Iye. A, bu qopda o'ynagani ham qorni ochar ekan. Ha. Ovqatingiz pishmadimi hali? Mayli, bolajonim, qo'lingni yuv. Sengacha somsa olib kelib qo'yganman. Hozir isitib beraman. Iye, qachon ko'rdingiz? A, seni och qolishingni bildim-da ovqat pishguncha. Ha. Mana. Ma bolajonim, issiqini yeb ol. Rahmat, buvijon. Yaxshi ham siz borsiz. Buvijon, bo'ldingizmi, shoshayapman. Qayerga shoshilasan? Oyoq kiyimingcha loy bo'lib ketibdi, tozalab qo'ydim. Bosh kiyiming qani? Tashqarin sovuqligini qara. Bugun issiq, buva. Shoshma, to'xtab tur. Hozir. Uf, buva. Ma, kiyib ol. Bo'ldi, bo'ldi, buva, bo'ldi. Hey, ehtiyot bo'lgin. Hop, buva, hop. Kechgacha yurmagin. Hop. Bolalar bilan ham urushmagin. Hop. Uf. Voy, bolam.
Menga qara. Puling ko'p bo'lsa o'zingga, tushundingmi? Men seni o'rtog'ing emasman. Qo'yib yubor dedim senga. Nima? Nega sansirayapsan? Yo'qol dedim chigirtka. Dadamga yetib beraman seni. Nima deding? Kim chigirtka? Sen. Nima deyapsan? Qo'yib yubor dedim senga. Tushundingmi? Og'zingga qarab gapir. Hozir qo'yaman men senga. Qo'yib yubor chigirtka. O'zingdan ketma. Qo'yib yubor dedim. Qo'yib yubor. Bu nima qilganing, a? O'zingdan kichkina bolani ham urasanmi? O'zidan ketdi. Aldayapti. Oh. Sen Sharipa o'g'limsan? Ha. Onangga o'zim aytaman hammasini. Keyingi safar tilingni kesib olaman. Hey, ovozingni o'chir mushtey bola. Kim kimni tilini kesarkin, ko'raman. Men seni tilingni kesib olaman. Bor, bor uyinga. Et tarbiyasiz. Yomon tushmadingmi? Ha? Hech qatti og'rimayapti. Yormayapti bu jon. Bolajon. Siqilma, o'zim gaplashaman. Yur. Hop. Yura qovoy bolam, nima keragi borida urush. O'zi boshladi. Bolam, 2 soatdan beri shu telefoning bilan avarasan. Bu ketishdachi, ko'zing og'rib qoladi. Bu matoxi zarari ko'p. Kamroq o'ynash kerak. Buvi, eng qiziq joyga keldim. Yana ozgina o'ynay. Yo. Ruxsat bermayman. Bir marta aytganimni qiling. Bolam, men seni o'ylab gapiryapman. Axir zarari ko'p dedim-ku. A sen kasal bo'lsang, men nima qilaman keyin? Hozir. Hozir dedim-ku. Hozir to'xtab turing. Yutqizib qo'ydim. Voy, a juda yaxshi bo'pti-da. Qani, telefoningni menga berchi. Mana. Vay barakalla o'zim aqlli bolam. Endichi yur, ikkalamiz birga choy ichamiz. Bir suhbat quramiz. Yo'q, oyisi. Azamat yaxshi. Xavotir olma, o'zim qarayapman. Ertaga yo'q, otdek bo'lib ketadi. Sizlar ko'nglilarni bo'lmasdan ishlarni qilaveringlar. Rahmat, oyijon. Azamatni sizga ishonamiz. Voy, xavotir olma, bolam. Yana gaplashamiz. Xo'p, oyi. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p, rahmat. Sog' bo'linglar, xo'p. Nima yegin kelyapti? Nafas olishga qiynalyapman. Asal bolam. Burdinga dori tomizamiz, bundoq qil. Ana. Bugun hamchi dorilaringni ichsang, ertaga otday bo'lib ketasan. Oyim bilan dadam qachon kelishar ekan? 2-3 kunda kelamiz deyishdi. Ungacha sog'ayib, o'zing kutib olasan, bolajonim. Sen yotib tur. Men hozir dorilaringni olib kelay, keyin sengacha multfilm qo'yib beraman. Bo'ptimi? Multfilmmi? Ha. Ko'rmayman. Oyim va dadam doim ish yuzasidan safarda bo'lishadi. Shu sababdan
Men ko'proq buvim bilan qolaman. Aytib o'tganimdek, bu jonim juda mehribon. Men esa bugun ularni xafa qilib qo'ydim. Bundan juda afsusdaman. Hoziroq ulardan kechirim so'rashni xohlayman. Azamat, tugatdingmi? Ha. Yaxshi. Anchamcha yozibsan-a? Barakalla. Bu jonimni xafa qildim. Ustoz, men ketishim kerak. Qayerga ketasan? Hali dars tugamadi-ku. Lekin ketmasam bo'lmaydi. Oy, Azamat! Azamat! Sizlar chalg'imanglar, yozaveringlar. O'ylab qarasam, buvim hammadan mehribon ekan. Ular meni hammadan ham ko'proq yaxshi ko'radilar va ko'proq qayg'uradilar. Hattoki oyim va dadamdan ham mehribon inson. Bu mening bu jonim. Ular aslida mening foydam uchun, sog'ligim uchun tergaydilar. Men esa doim ularga gap qaytaraman. Qo'pollik qilaman. Bugun ular bilan bog'liq voqealarni eslab, hamma aybimni tushunib yetdim. Ular meni aqlligim deb erkalaydilar. Aslida esa aqlim yo'q ekan. Buvi! Ha? Buvijon! Ke? Voy! Ha? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Senga nima bo'ldi? Buvijon! Qo'rqitma meni, bolam! Buvi! Meni kechiring! Bolam! Siz eng mehribon, eng yaxshi buvisiz! Sizni xafa qilib qo'ydim! Voy, bolam! Jonim bola, nega unaqa deysan? Men senda xafa emasman bola. Sizga qo'pollik qildim buva. Axir siz doim meni ko'nglimga qaraysiz. Doim menga shirinovqatlar qilib berasiz. O'zim maqulligi. Doim men bilan birga qolasiz. Oy, axir sen bolamsan-ku. Seni juda yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Endi men hech qachon sizni xafa qilmayman. Umring uzoq bo'lsin. Bolam baxtingni, kamolingni ko'ray bolam. Bu jonim meni. O'zim ham bola jonim. Bu jonlarimiz tarbiyasi, o'g'itlari, nasihatlari bilan biz kuchli va aqlli inson bo'lib ulg'ayamiz. Shunday ekan, ularni qadrlang. Thank you.